Assalomu alaykum, kanalimizni hurmatli obunachilari. Bugungi rolikimizda Urganch shahrini dim bir mazali yerida joylashgan yangi qurilgan 4 qavatli binoni birinchi qavatida joylashgan 4 xonali kvartira bilan tanishamiz. Местоположение ga keladigan bo'lsak, yana bunda Jaloliddin Manguberdi otamizni haykali. El Xorazmiy ko'chada turibmiz. Dan tarafimiz bizani vokzal. Urganch demir yo'l vokzali. Hurmatli obunachilar, местоположение ni ko'rib turibsizlar. Чики-пуки. Zo'r местоположение. Bu yerlarida maktabdan aytib o'tadigan bo'lsak, bu yon tarafimizda saltanat yonida 29-maktab bor. Shundan yo'ldan o'tmay to'g'ri bir yo'l chiqadi. İban tarafimizda shu domdan arkasında, bu 4 etaj domning arkasında Gagarin maktab bor. Sal arraqında o'zlarimiz o'qigan 12 maktab bor. Endi avvalla Soyuz vaqtida Dzerjinskiy deb aytilgan shu maktab bor. Место si и bog'chalar ham shunday, hurmatli obunachilar. Bog'chalari bu yon tarafdan bor bog'cha, bu yon tarafda, bu yon tarafdan bor bog'cha. Transportga keladigan bo'lsak, transport ko'rib turibsizlar. Yana bunday 19 avtobus. Yine 19 avtobus 2000 manat. 19 Damasa 3000 manat. 1000 so'm farqi bor. Ishqilib 19ni bilasizlar, Urganchni 85% yerine boradi, 90% yerine. Endi bu yon tarafga yetmaydi 19, bu yon tarafda почти райцентр gacha boradi, to'rinacha. Agar Vodnik bu yon taraf 9 oxir tarafga ketadigan bo'lsangizlar, bunda yana Xonqa yo'li. Yana Xonqa yo'li. Ana bu yana ketib turibdi, KAMAZ o'tdi ana. Bundan barasidan yo'llardan o'tib turib, o'ng tarafda shuda остановка bor 9 4 9 4 o'shana ketadi shon tarafga. Medinstitut ham yaqin, hurmatli obunachilar. Shu yerda yana Avestani ko'prigidan o'tasizlar. Agar studentlar bo'ladigan bo'lsa, Medinstitut o'qiydigan odamlar bo'lsa, olib bersangizlar bo'ladi. Xullas, domimiz yana bunda turib toza qurilgan dom bor-ku, shuni yon boshidagi dom, ya'ni 4 etajli toza dom. Место larni aytdik. Yana. Bir yoni vokzal, bir yoni aeroport. Hurmatli obunachilar. Domimiz esa yana shu sari dom. Yo'lni dik ustida. Xudo xolasa mulkni egasini, ya'ni o'zini egasini nomerlari bilan birga qoldiramiz. Bemalol kelib savdolashib olaverasizlar, xudo xolasa. Men aytib kelsangizlar, скидка qilib beradi. Joyimiz zo'r состояние da turibdi. Men o'zim bir girdim, fayzli. Uyni ichidan bir mazali his kelib turibdi, почти yashalmagan. Bir 10 kun yashagan bo'lsa remontdan keyin. А так undan bir yashab yotmagan. Ketdik esa ichalari bilan bir tanishamiz, hurmatli obunachilar. Shu yo'lni ustidan kirasizlar ham bo'ladi. Yo'q yo'q desangizlar, bu tarafda bu domni ham boshidan mashinada keladigan yer bor. Mashinada kelsangizlar ham bo'ladi. Yana bu adashmasam военный prokuratura. Endi shu toza domni yon boshidagi dom. Eldi, xudo xolasa qibla qarab turibdi domimizni. Daraxtzorlik eldi, xudo xolasa. Ichi ham 100% remontdan chiqqan 94 ya 95 kvadrat. Ulug'ach birinchi etaj 4 xona. Domimiz sifatli solingan. Bu toza domlarni bilasizlar. Neto solinmagan bu yerda domlar. Yana shu dom. Podval ham bor. Endi podvalda haddi bormi yo'qmi bilmayman, uni kelib o'zini egasidan so'rab olaverasizlar. Eshiklarni ko'ringlar. Eshiklari quruvchidan endi eshik qo'yiladi. Bu o'zi olib remont toza yaxshi ishlardan qo'yilgan. Yana bu zvonokni o'rnina tiqillatadilar. Endi qadim zamonda xonlar davrida shunday bo'lgan, ruchkalar deb aytib tiqillatilgan. Qani bismillah. Welcome. Xush kelibsiz. Bismillah. Hurmatli obunachilar, iloji bo'lsa videoni o'tirib bermang, ko'ringlar. Полезный ma'lumotlar bor. Keyin bu nechikada, bu nechikada deb so'rab o'tirmasliklaringiz uchun. Xonalar soni 4, hurmatli obunachilar. Bunda bir xona, endi bunda sanuzel. Ha, yo'q, bor bir xona, sanuzel bor da buni adashmasam. Bunda bir xona, 2 xona, 3 xona, 4 xona. Bu yoqda adashmasam kuxnyasi. Mana kuxnyasi. Ishqilib hozir danishib boraveramiz. Hozir sal netdim. Girgan edi. Раковина qo'yib ketdilar. Orqasi kafellari yaxshi kafellardan qo'yilgan. Shunday qaraydigan oyna. Bog' смеситель larni qo'yib qo'yibdi aynan. Hurmatli tomoshachilar. И bu yoqda bizada прихожка qo'yilgan. Elektrik montajlari yaxshi qilingan aynan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 gruppaga bo'lingan. Ya'ni 4 xona bo'ladigan bo'lsa, 4 xonaga 4 avtomat, keyin bu bir donasi, adashmasam, ya кухня, ya vannaga qo'yilgan. Shu o'ng tarafdan danishib boramiz. Gigiyenalarimiz keng bo'lib tushgan. O'ng tarafdan boshlaymiz. Endi bunda bizani, xudo xohlasa, birinchi zal. Mini zaldan ikkisi bor. Berimizni размер ine keladigan bo'lsak, 558'e 289 общий квадратура 16 18. Обой larni ko'rib turibsizlar, yaxshi обой lar bosilgan. Aynasi jalyuzilar osilgan, aynasi inang решётка ham qo'yilgan. Arkasida полный mashina qo'yadigan yeri bor ekan bunday. Shunday qo'yib qo'yaverasizlar mashinani. Hamma yeri toza дом liq. Oyoq telari laminat hamma yeri. Xudo xohlasa. Lyustralar ham inang yaxshisidan qistirilgan. Keyingi masalada bu tarafimizda bizani кухня ekan. Xona deyapman, кухня. Кухня mizda mening jalyuzilar qo'yilgan. Oynalari yaxshi plastik aynalardan qo'yilgan, решётка qo'yilgan. Endi bunda bizani кухня miz. Ya'ni кухонный mebellari полностью bor. Shuning ichida, adashmasam, котёл bizani. Uyimizni двухконтурный котёл i. Demak, bunda gaz счетчик, mana bunday так, rotor, ne, nima edi bu? Reduktor, stabilizator. Xullas, котёл imiz на ходу, ya'ni ishlab turibdi котёл. Mebellar ham yaxshi mebellardan qo'yilgan. Hurmatli tomoshachilar, gaz ilinib turgan bo'lsa, bir ochib ko'rsatsak. Yo'q, ilingan ekan котёл. Вытяжка lar ham ishlab turibdi. Mana. Bunda bizani раковина miz. Мойка. Bu ham ishlab turibdi. Bu bizani кухня miz edi. Hurmatli tomoshachilar, oynadan tashqari вентиляционный ham bor. Har ehtimolga qarshi. И bir yerni e'tibor etinglar, hurmatli tomoshachilar, fartiqina yaxshi kafellar urilgan. 2 bor, 3 1, 2 3. 3 xil bordir adashmasam. B, B, B. Chiqib o'zlari uchun zo'r tuzatilgan uy. Так, keyingi masalada yon tarafda bizani yana bir zal. Demak, berimiz bitta kengroq. Berimiz размер i 558 'e 424, общий квадратура 23 67. Ko'rib turganlaringizdek, обой lari bosilgan, oyoq telari laminat, g'olilar ham dahshat g'olilar to'shalgan. Ko'rib turganlaringizdek, g'olilari zo'r. Потолок lari chiroyli узор lar, lyustralar osilgan. Unda televizor qo'yadigan yeri. Keyin konditsioner Artel. Многоступенчатая очистка воздуха deydi. Oxirgi modeldagi 3 yil invertorli konditsioner. Toza qo'yilgan ekan. Bu uyimizda oynalari akva и plastiklar qo'yilgan. Hurmatli joyimizni eldi ban tarafi qiblaga qarab turibdi. Laminatlar ham yaxshi laminatlar to'shalgan. Endi novla qoladi, novla ketadi, uni bilmayman, uni kelib egasi bilan gaplashib olaverasizlar o'zlaringiz. Keyin bu tarafda bizada bir kichkina xona bor, детский. Hurmatli tomoshachilar. Endi buni xohlagan odam xona etsin, yo'q desangizlar, buni garderob etib qo'yinglar, hurmatli tomoshachilar. Спальня lar bemalol turadi. 4 17 ga 2 40, общий квадратура 10. Bu yerda отопление si bor, oyoq tellari laminat, devorlari fon, потолок gacha. Потолок ini ham fondan chiqarib ko'tarib turadi nasib. Keyingi masalada ibon tarafda bizada yana bir xona, hurmatli tomoshabinlar, to'rt xona. Bismillah, bu спальня. Bu yerimizni размер i так 4'ü 13'e 3'ü 3 общий kvadratura 12,55. Bu yerimiz fondan chiqqan. Oyoq telari laminat, xolilar to'shalgan, oynasida jalyuzilar qo'yilgan. И плюс oynasi reshotka. Orqa oynalar qo'yilgan. Hurmatli tomoshachilar. Bu yer tinch. Nechaligini aytib o'taymi? To'g'ringiz военный prokuratura. Bu yerda vag'irdi 250% bo'lmaydi. Nechun desa, prokuratura bor to'g'risida, военный prokuratura. Endi bunda bizada санузел, hurmatli tomoshachilar, санузел i bir yeri katta plyusi bor. Раздельный, ya'ni bunda vannasi, bir tarafida hojatxonasi. Vannasini ham oyoq telari kafel, плюс теплый pol, devorlari kafel, потолок gacha, потолок i plastik, oynasini ham ullusidan qo'yib qo'yibdilar, havo aylanishi uchun. Hurmatli tomoshachilar. Раковина, bunda сушилка, kiyim osadigan, bunda mayda chuyda средство larni qo'yadigan. Keyin vannasi угловой, yaxshi, adashmasam, турецкий vanna qo'yilgan. Смеситель lar ham shu bog' yaxshi. Hurmatli tomoshachilar. Kafellar ham yaxshi kafellar, yaxshi kafellar qo'yilgan. И bunda kir mashinamizni o'rni. Menimcha. Kir mashinaniki suvni ham shundan olib beraverasizlar. Unda rozetka. Keyingi masalada. Endi bunda bizada hojatxonasini qaranglar, dumulli tushgan hojatxonasi. Hojatxonasi ulli. Ya'ni тяжеловес menga odamlar bo'lsam qisilmaydi. Oyoq telari теплый, devorlari ham теплый, ham kafel, devorlari ham kafel, потолок gacha, потолок i plastik, ventilyatsiya bor. Uyimizda shuning uchun ham is ko'k yo'q. Bumaga qo'yaman, bunda счетчик uyga kirib turgan. Yana bunda ventilyatsiya yaxshisidan qo'yilgan. Hurmatli tomoshachilar, bellarimizda suv, свет, gazdan muammo yo'q. Bog'cha, maktab yanında, transportdan ham muammo yo'q. Nechun desa, sal oldin joyimizni ko'rsatib o'tdim. Joy dahshat yerda, yo'lni dik ustida joylashgan joy. Hurmatli tomoshachilar, shu bilan bu uyimizga bag'ishlangan videorolikimiz o'z nihoyasiga yetib borayotir. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Kanalimizga подписаться qilishni unutmanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, shu layk, kommentariy kutib qolamiz. Kimki neki ish boshlagan bo'lsa, hammamizni boshlanishimiz xayrli bo'lsin. Rahmat e'tibor uchun. Keyingi videoroliklarda sog'liqda, omonlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Ham hurmatli tomoshachilar, hamma yoqda yaxshi ko'rinib, to'y tomosha bo'laversin. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, hurmatli tomoshachilar, layklarni, kommentariyalarni kutib qolamiz. Lekin yaxshi kommentariy kutib qolamiz. Nechun desa, yana aytib o'taman, joy olish ongsat emas hozir. Shuning uchun birovning vajina gap topish ham yaxshi vaj emas. Shuning uchun nima deymiz? Shu layklarni bosamiz, joy qidirib yurgan odamlarga yuborib qo'yamiz. Vokzal yonida toza дом, 4 этаж дом ni birinchi etajida 95 kvadrat metr bo'lgan 4 xonali kvartira. Bilan gumburdatamiz, fikr mulohazalarni to'liq yaxshisini qoldiramiz. Yomondan Xudo saqlasin. Hammaga pozitiv kayfiyat tilab qolamiz.